Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Sher Chesni kanalimizda super finalimiz boshlanmoqda. Ko'pchilik kuzatib, ko'rib yurishibdi. BMW qo'yilgan главный sovg'ada Haval M6, Kia K5, Malibu 2, Honda Crider, paket Cobalt и paket 2 dona Damas. Biza Kelajak muzeyining yonidamiz. Bu Kelajak muzeyi. Aytmoqchiligim, Xudo xolasa, kelajakda endi ertayam indin ham kelajak deganida bu. Xudo xolasa, erta indin shu mashinalarni biri sizga ham nasib qilib o'tirsin. Shu yerdan turib niyat qildik deydi-yu. Rossiyada bo'lsangiz 3000 rubl, Qozog'istonda bo'lsangiz 17 000 tanga, O'zbekistonda bo'lsangiz esa 400 ming so'm evaziga yetib olishingiz mumkin. Ekrandagi nomerga Telegramdan yozing, 7965 120 97 97 raqamiga. Hozirning o'zida mana pastda ссылка miz. Bu kim edi bu endi? Bu kim bu? Точка ni xo'jayinimi bu? Ya'ni nomerimiz bor. Miya ссылка ga kadastr bo'lib qolganda. Nomerimiz bor. Albatta o'ting, yozing, salom deb yozsangiz, hozir so'nggi joylarga успеть qilasiz. Ya'ni где-то bir 6 donami, 5 donami bilet qolgan. Hozir bosib oling, jigar, sizni kutyapti mana shu biletlardan biri. Omadli bo'lsin. Gazni bosamiz. Sherchesni kanalida 17-turimiz bilet tugayapti. Ulgurib qoling.